Nimaga Mercedes GLS haydaydigan, BMW X7 haydaydigan akalarimiz moshinalarini sotib, Lisanga o'tib ketishyapti? Nima deb o'ylaysizlar? Narxidamikin yo komfortidamikin? Kommentariyada o'zinglarning fikringlarni yozib qoldiringlar. Bugungi обзор imiz Lisan L9 mashinasini Dilshod akamga, Lisan L7 mashinasini bo'lsa Ibrohimga topshiramiz. Qisqacha sizlarga farqlarni ko'rsatib berishadi. Birinchi narxidan boshlaymiz. Lisan L9 mashinamiz 77 ming dollar. Ye, aka, siznikidan naqd 15 ming dollar arzon L7, aka. O'zi shunisi bilan komfort bo'lyapti-yu. Зато L9 L7 dan 17 sm uzun. Qarang, поручка larning kattaligini. E, aka, 15 ming dollar uchunchi 1 metr uzun bo'lishi kerak edi. Yana bitta farqi, L9 da подномерный багажник da joylashgan, L7 da bo'lsa bamperda joylashgan. Bu endi ustunlik taraf emas, lekin qaysi biri chiroyli ko'rinyapti? Yozib qoldiringlar. Зато, ukajonim, L9 da 3 ta qatorli 6 ta o'rindiqli. Ye, manikini зато bagaji katta-yu. Agarda 3-qatorni tushirib qo'yadigan bo'lsam, sani bagajingdan katta joy paydo bo'ladi. Зато, ukajonim, bunda 1,5 litrli yangicha gibrid motor to'liq quvvat bilan 1100 km masofa bosib o'tadi. Undan tashqari 0 dan 100 gacha 5-3 sekundda qo'zg'aladi. Aka, men hech narsani tushuntirmayman. Ikkalamizniki bir xil. Michelin ballonlari bilan. Diskani размер i ikkalovida ham 21. Ikkalovida ham pnevmo подвеска bor. Уровень bir xil. L7, L8, L9 Max pozitsiyalarida lidar funksiyasi bor, ko'ryapsizlar radarini. Bu avtopilot vazifasini bajaradi. Ko'rib turgan sariq chirog'inglar bu американский mashinada chiqmaydi, faqat inson boshqarayotgan paytda sariq chiroq yonadi, avtopilotga o'tgan paytda ko'k chiroq bilan harakatlanadi. L7 da ikkita displey bor, ikkalasi ham 15 7 размер LCD. L9 mashinasida ham ikkita 15 u 7 dyumdan OLED displeylari qo'yilgan. Ingichkaligiga e'tibor berasizlar. Bunaqasi avtosanoatda hali yo'q. Rostdan ham birinchi bo'lib mana shu mashinada chiqdi. Lekin братва lar mashinasiga qaranglar. Monitori L7 da ham, L9 da ham mana bunaqa panjadan boshqarilar ekan. Oyoqni uzatib olib, L7 Max kichkina, yangi bo'lgan xo'jayinlar uchun, L9 Max bo'lsa rostakasam biznesmen akalarni mashinasi ekan. Komfortiga в общем gap yo'q. Капитанский сиденья lar, orqada климат-контроль, xullas офисный zona. Xullas, mashinalarimizni full komplektatsiya, 360 gradus kamera, 4 ta сиденья sida isitadi, sovutadi, massaj funksiyalari bor. Ukajonim, olib haydash kerak faqat. Hop, kim yutdi hozir? Ye, hisobda adashib ketdimi, ukam? Kuzatib turuvdinglar-yu, kim yutdi? Kommentariyada yozib qoldiringlar. Bizning avtosalonimizda ikkalovi ham наличие turibdi. Kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Yo'q bo'lsa, istalgan komplektatsiyasini заказ qilsanglar, заказ asosida yetkazib beramiz. Telefon qilinglar.